Endi shartli ehtimoliy mavzusi bilan tanishamiz. Bizga birdan 15 gacha natural sonlar berilgan. Bu to'plamdan tasodifan bitta son tanlanganda uni 2 ga karrali bo'lish hodisasini A bilan belgilaylik. Bu sonning 3 ga karrali bo'lish ehtimolligini B bilan belgilaylik. Va masala agar olingan son, tanlangan son 3 ga karrali bo'lsa, ya'ni B hodisa ro'y bersa, bu holda A hodisaning ro'y berish ehtimolligini toping. Ya'ni u sonning 2 ga karrali bo'lish ehtimolligini toping. Shu ehtimolligini topamiz. Qanday qilib topiladi? Bu quyidagicha yo'l bilan topiladi. Mana bu formulada yordamida topiladi. Teng P A B taqsim P B. Ya'ni A va B hodisalarining bir vaqtda ro'y berish ehtimolligi bo'lu B hodisaning ehtimolligi. Mana bu formula shartli ehtimollik formulasi deyiladi. Mana bu shartli ehtimollik ehtimolligini bildiradi. Chunki bu B shart asosida A ning ro'y berish ehtimolligini topishni bildiradi. Va buni topish uchun demak dastlab suratini topamiz. P A B. A B degani nima degani? Demak tasodifan tanlangan son ham 2 ga karrali ham 3 ga karrali degani. Bular degani mana A to'plam bilan mana bu yerda 2 ga karrali sonlarni belgiladik. B to'plam bilan 3 ga karrali sonlar belgilangan. Ikkalasiga ham tegishli bo'lmagan sonlar mana bu yerda keltirilgan. P A B degani har ikkalasiga tegishli, ya'ni mana bu to'plamni bildiradi. Ham 2 ga karrali, ham 3 ga karrali. Bunday sonlar bu to'plamda 2 ta, 6 bilan 12. Demak buning ehtimolligi bu yerdagi nechta son bor? 2 ta. Bu to'plamda nechta son bor? 15 ta. Demak 15 ga bo'lamiz. Shunday qilib AB, demak mana buni AB to'plam. AB hodisasining ro'y berish ehtimolligi 2 taqsim 15 ga teng ekan. Endi B hodisasining ehtimolligini topamiz. B. B to'plamda nechta element bor? 1 2 3 4 5. 5 ta element bor. Demak qulaylik yaratuvchi hodisalar soni, elementar hodisalar soni 5 ta. 5 taqsim mana bu to'plamda, U to'plamda 15 ta element bor. 15 ga bo'lamiz. Endi mana bu ehtimolligini topish uchun bu sonni PAB'ni mana bu sonni bu songa bo'lamiz. Ya'ni 2 taqsim 15 bo'lu 5 taqsim 15. 15 ga qisqartirib olsak, demak 2 taqsim 5 qoladi. Shunday qilib so'ralgan ehtimollik 2 taqsim 5 ga teng ekan. Hop, endi keyingi masalaga o'tamiz. Ikkinchi masala. 1 dan 6 gacha raqamlangan ko'p tashlanganda tog' raqam tushgan bo'lsa, 5 chiqish ehtimolligini toping. Hop, demak, raqamlangan ko'p tashlanyapti. Bu yerda ikkita hodisani, bu yerda ham ikkita hodisa to'g'risida gap ketyapti. Birinchisi A. Ko'p tashlanganda 5 chiqish hodisasi. 5 deb qo'yaylik. B hodisa. Ikkinchisi ko'p tashlanganda tog' raqam tushgan bo'lsa, tog' raqam tushish hodisasi. Mana tog' deb qo'yaylik. 5 raqam A. B hodisa tog' raqam chiqish hodisasi. Va nimani topish kerak? Tashlanganda tog' raqam tushgan bo'lsa, demak B hodisa ro'y bergani bizga ma'lum. Demak B hodisa ro'y bergani ma'lum. 5 raqam chiqish hodisasining ehtimolligini topishimiz kerak. Demak A hodisasining ehtimolligini topishimiz kerak. Shunday qilib mana bu ehtimolligini topamiz. Teng yana ana shu formuladan foydalanamiz. P A B taqsim P B. A B degani nima degani? Ham tog, ham tog, ham 5. Demak bular bir vaqtda bajarilishi uchun faqat 5 bo'lish kerak. Demak surati bu 5 raqamini tushish ehtimolligi bilan, ya'ni A hodisasining ehtimolligi bilan bir xil ekan,
bitta raqamni tushish ehtimolligi 1 taqsim 6 teng. Mahraji chi? PB. Tog' raqam tushish ehtimolligi. Nechta tog' raqam tushishi mumkin? Bunga qulaylik yaratuvchi hodisalar. 1 tushsa tog' raqam bo'ladi. 3 tushsa tog' raqam bo'ladi. 5 chiqsa ham tog' raqam bo'ladi. Demak 3 ta hodisa qulaylik yaratyapti. Demak bu 3 taqsim 6 teng ekan. Endi mana 1 taqsim 6 ni 3 taqsim 6 ga bo'lamiz. 6 lar qisqarib ketsa 1 taqsim 3 qoladi. Shunday qilib agar tog' raqam chiqqani ma'lum bo'lsa, u holda 5 raqam chiqish hodisasini ehtimolligi 1 taqsim 3 ga teng ekan. Navbatdagi masalaga o'tamiz. Hop bu yerda qopda 2 ta qora va 3 ta oq sharlar bor. Tasodifan ketma-ket qaytarilib qo'yilmay 2 ta shar olinganda birinchi shar oq va ikkinchi shar qora bo'lish ehtimolligini toping. Demak bu yerda birinchi shar oq, ikkinchi shar qora. Qora bo'lish hodisasi. Birinchi shar oq, ikkinchi shar qora bo'lish hodisasi. Biz yuqorida mana bu formuladan foydalandik. Shartli ehtimollikni topish uchun. B hodisa bajarilganda A hodisaning ro'y berish ehtimolligi A B taqsim P B. Mana bu formuladan foydalandik. Endi bu formuladan quyidagicha ko'rinishda foydalanishimiz ham mumkin. P A B. P A B ni topsak, P B ga ko'paytirib boramiz. A, B, ko'paytiruv P, B. Mana bunday formulani hosil qilamiz. Mana bu formuladan foydalanishimiz mumkin. Chunki bu yerda V degan so'z kelyapti. Demak, ikkita hodisaning ko'paytmasi bo'lyapti. Masalan, bu yerda birinchi shar oq, va bu yerda shart osilda bo'lyapti. Va B bilan biz mana bu hodisani belgilaydik. B birinchi shar oq. Birinchi shar oq bo'lish hodisasini B bilan belgilaydik. Ikkinchi shar qora bo'lish hodisasini A bilan belgilaydik. Xo'p, demak, mana bu yerda rasmda ko'rsatadigan bo'lsak, demak, 2 ta qora va 3 ta oq sharlar bor ekan. 2 ta qora va 3 ta oq sharlar bor ekan. Mana ikkitasini qoraga bo'yab qo'yaylik. Demak, hammasi bo'lib 5 ta shar bor ekan. Tasodifan ketma-ket qaytarilib qo'yilmay 2 ta shar olinganda. Va bir safar birinchi shar olindi. Birinchi shar olindi. Olinganda birinchi shar oq. Va birinchi sharning oq bo'lish ehtimolligi nimaga teng? B. Birinchi shar oq. B hodisaning ehtimolligi, ya'ni birdan bu yerda 3 ta oq shar bor, hammasi bo'lib 5 ta shar bor. Demak, 3 taqsim 5 ga teng ekan. Birinchi sharning oq bo'lish ehtimolligi 3 taqsim 5. 3 ta oq, 5 ta shar bor. Xo'p, ikkinchisi. Mana bu yerda P A B. B shart bajarilganda, birinchi shar oq bo'lganda, ikkinchi shar qora bo'lishi ehtimolligini topamiz. Va birinchi shar oq shar olindi. Unda nechta shar qoladi bu yerda? 4 ta shar qoladi. 1 2 3 4 2 ta qora va 2 ta oq qoladi. Endi ikkinchi marta shar olinyapti. Demak, birinchi shar oq deb hisoblayapmiz. Birinchi sharni bu yerda 4 ta shar qoldi. Endi ikkinchi sharni qora bo'lish ehtimolligini topamiz. Ya'ni P A B ni topamiz. Ya'ni birinchi B hodisa ro'y berdi, birinchi shar oq. Endi ikkinchi sharning qora bo'lish ehtimolligini topamiz. Bu yerda 2 ta qora shar bor, hamma sharlar 4 ta. Demak, bu 2 taqsim 4 ga teng ekan. Ya'ni 1 taqsim 2 ga teng. Xo'p, endi mana bu formuladan biz P A B ni topishimiz mumkin. P A B teng.
Bu bana bunu tapırladı. Yani P bana köpek tarağımız P A B G. Yani bana bir köpek tarağımız. P B 3 taksın 5 keteyin. Köpek tarağı P A B 2 taksın 4 ke. Yani 1 taksın 2 keteyin. Bu 1 taksın 2 keteyin. Bu yerden biz 3 taksın 10 ekenini hasıl kılalımız. Şimdi yakalıp tasadüfen ketime ket kaytarılmazdan, kaytarıp koyulmazdan iki taşar alınganda birinci şarının ok ve ikinci şar para buluş ihtimalliği 3 taksım 10 getirirken. Yani bunu 0 bütün 10'dan 3 desek hem burada. 0 bütün 10'dan 3 getirirken.